Algoritmler muammolarni yechadi. Bunday muammolardan biri tartiblash. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nega maktab jurnalida ismlar alifbo bo'yicha tartiblangan ko'rinishda keladi? Sababi o'qituvchingiz uchun sizni ismingizni topish ancha osonlashadi va kamroq vaqt talab qiladi. Shuning uchun biz kompyuter ilmida, kompyuter science'da tartiblash algoritmlarini bir necha usullarda o'rganamiz. Shunday algoritmlardan biri bubble sort. Bubble sort bu o'zbek tilida ko'pikchali yoki pufakchali tartiblash deb atsak bo'ladi. Bizga sonlar berilgan, ko'rinayapsiz, bu tartiblanmagan sonlar, ya'ni hech qanaqa ketma-ketlik mavjud emas bu sonlarimizda. Va biz algoritmimizni yuritganimizda, algoritmimiz to'xtagan paytida bizning sonlarimiz tartiblangan ko'rinishga kelish kerak. Va bunda bizga bubble sort yordam keladi. Bubble sort juda ham o'rganishga oson va boshlovchilar uchun eng yaxshi algoritm hisoblanadi, lekin u juda ham sekin. Va keyingi videolarimizda esa biz tezroq ishlaydigan, lekin sal qiyinroq algoritmlarni ham ko'rib o'tamiz. Bubble sortning g'oyasi nima? Biz har doim 2-2-dan sonlarni solishtiramiz. Bizda 8 bilan 5 kelgan bu yerda solishtiramiz. Agar ular ketma-ketlikda bo'lsa, biz uni joyda qoldiramiz. Agar ular ketma-ketlikda bo'lmasa, esa ularni o'rnini almashtiramiz. 5 bilan 8 keldi. Demak, 5 8dan kichik. Shuning uchun ularni o'rnini almashtirishimiz kerak bo'ladi. Keyingi ikkitaliga o'tamiz. Bu 8 bilan 2. Ularni ham o'rnini almashtirishimiz kerak bo'ladi. Sababi 2 8dan kichik. Ana endi keyingi ikkitaliga o'tamiz. 8 bilan 4. Albatta 8 4dan katta. Almashtirishimiz kerak. 3 bilan 8 8 almashtirishimiz kerak. Va birinchi iteratsiyamizda ko'ryapsiz, 8 eng katta son eng chetiga kelib qoldi. Va keyingi iteratsiyaga o'tamiz va yana bir marta algoritmimizni yuritamiz. 5 bilan 2 almashish kerak. Va 4 bilan 5 almashish kerak. 3 bilan 5 almashish kerak. Va ko'ryapsiz, keyingi eng katta son 5. Bu ham o'z joyiga keldi. 8 bilan 5ni solishtirishimiz shart bo'lmaydi. Chunki har doim ikkinchi iteratsiyamizda ikkita katta sonni topdik. 2 bilan 4 ular joyida, 3 bilan 4 almashish kerak. Va 5 bilan 4 almashish shart emas va ko'ryapsiz, bizning bubble sortimiz to'xtadi va yana davom ettirishimiz mumkin edi, lekin biz tartiblangan holatga keldik va bubble sortimizni tugatsak bo'ladi. Gap arzon, kodni ko'rsat degan ekan Linus Torvalds, Linux operatsion tizimi asoschisi. Shuning uchun biz darslarimizda algoritmlarni kodni ham ko'rib o'tamiz. Lekin ushbu kodlarni yodlashga harakat qilmang, sababi ularni tushunish muhimroq. Ya'ni intuitsiyani tushunish muhim. Kodni har xil usulda implementatsiya qilishimiz mumkin bo'ladi. Keling, oldin eslab ko'ramiz, bubble sort qanaqa ishlashi kerakligini. Demak, bizda shunaqa operatsiya bo'lish kerakki, u sonlarni har birini ustidan yurib chiqib, ularni solishtirish kerak. Ya'ni 5 bilan 8 ni solishtiradi, 5 bilan 2 ni solishtiradi, 2 bilan 4 va 4 bilan 3. Ya'ni ketma-ket juftliklarni solishtiradi va ularni o'rni noto'g'ri bo'lsa, ularni o'rnini to'g'rilaydi. Va bu operatsiyamizni keling bubble deb nomlaymiz va u sonlarni qabul qiladi. Va sonlarni uzunligini hisoblab olamiz. Va n-1 marta iteratsiya qilamiz. Nega n-1? Chunki biz 4-chi elementga kelganimizda juftliklarimiz tugadi, ya'ni 4 bilan 3. Agar bizni juftliklarimiz, ya'ni nums i-imiz o'sha masalan 8 bilan 5 ni hozir solishtirayotgan bo'lsak, agar 8 5 dan katta bo'lsa, o'zidan keyingi elementdan, bitta keyingi elementdan ularni o'rnini almashtiramiz. Pythonda o'rnini almashtirish juda ham oson. Buning uchun biz 3-chi variableni ishlatishimiz shart emas. Ushbu ko'rinishda sonlarimizni o'rnini almashtirishimiz mumkin bo'ladi. Va bizning bubble operatsiyamiz tayyor bo'ldi. Keling, biz sonlarimiz ustida bubble operatsiyasini yuritib ko'ramiz. Birinchi sonlarimiz o'zini ko'rsak, bu 8 5 2 4 3 turibdi. Hozir bubble operatsiyasini bajarsak, 8 bilan 5 o'rni almashadi, 2 bilan 8 yana o'rni almashadi, 4 bilan 8 o'rni almashadi, 3 bilan 8 o'rni almashadi va 8 ro'yxatimiz oxiriga kelib qoladi va bubble operatsiyasini hozir to'g'ri implementatsiya qilganimizni tekshirib ko'ramiz. Nums ustida chaqiradigan bo'lsak va numsimizni ko'radigan bo'lsak, xuddi biz kutgan natijaga keldi, ya'ni 8 eng oxiriga kelib qoldi. Agar yana bir marta bajaradigan bo'lsak, sonlarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu galgi payt 5 8dan oldinga kelib qoldi, ya'ni o'z o'rnini egalladi 5. Keyingi safar chaqirsak, 4 o'z o'rnini egallaydi.
ko'rib turibsiz. Bizning ro'yxatimiz tartiblangan ko'rinishga keldi. Lekin bubble funksiyamizni necha marta chaqirishimiz kerak bo'lgan savol bo'lishi mumkin. Bu bizi bubble sortimiz bo'ladi. Bubble sortimiz sonlarni qabul qiladi va ularni ustida n marta bubble operatsiyasini bajaradi. O'zi n minus 1 marta ham bajarsak bo'ladi, sababi agar bitta elementimiz o'rnini egallasa, bu hamma elementimiz o'z o'rnini egalladi degani. Shuning uchun biz buni n minus 1 marta bubble operatsiyasini bajaramiz sonlarning ustida va biz bubble sortimiz tayyor bo'ldi. Keling biz bubble sortimizni boshqa inputda tekshirib ko'ramiz. Buning uchun biz sonlarni ro'yxatini yaratamiz range orqali. 10 gacha 0 dan 10 gacha bo'lgan sonlar bo'ladi. Nomimizni ko'rishimiz mumkin tartiblangan ko'rinishda turibdi. Ularni aralashtirish imkoniyatini random kutubxonasidan foydalanib bajaramiz. Buning uchun randomni import qilib olamiz va randomni shuffle, ya'ni aralashtirish funksiyasini chaqiramiz. Va endi namizga qaraydigan bo'lsak, ular tartiblanmagan holatga keldi. Keling, bubble sortimizni ishlatib ko'ramiz. Bubble sortimizni ishlatib namizga berib yuboramiz va sonlarimizni tekshiradigan bo'lsak, ular tartiblangan holatga keldi. Bubble sortimizni tezlashtirishni bir necha usullari bor. Bu juda ham tezlashtirmaydi-yu, lekin anchagina yaxshi kamera operatsiya bajarishga yordam beradi. Bu tezlashtirishdan biri biz bubble operatsiyamizga tekshirsak bo'ladi. Ya'ni bizni bubble'imiz to'xtashi kerak, to'xtashi kerak emasligini bildiradigan, ya'ni necha marta almashtirganimizni hisoblaydigan o'zgaruvchi kiritsak bo'ladi. Bu swaps deb nomlaymiz. Boshida 0 bo'ladi va har safar o'rin almashtirganimizda u bittaga ko'payadi va bizni bubble operatsiyamiz ushbu swapsni qaytaradi. Ya'ni necha marta o'rin almashtirganligini aytadi bizga. Va bubble sortimiz esa ushbu swapsdan foydalangan holatda agar hech qanaqa o'rin almashmasa, bu degani sonlarimiz o'z o'rnida turibdi degani va to'xtatsak bo'ladi o'sha vaziyatni o'zida. Ana endi keling, namsimizni yana shuffle qilib olamiz. Buning uchun random.shuffle deymiz. Va yana ular tartiblanmagan holatda turibdi va bubble sortimizni yuritib ko'ramiz. Bubble sortimizni yuritadigan bo'lsak, sonlarimiz tartiblangan ko'rinishga keldi. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollaringizni izohlarda qoldirishingiz mumkin va keyingi darslarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta YouTube kanaliga obuna bo'ling. O'rganishda charchamang.